Hammaga yana bir bor assalomu alaykum. Zohid Yunus kanalining qadrli obunachilari. Hamma bizni doimiy kuzatib borayotganlar, qadrdonlar. Bugun hafta kuniga yakshanba 22-iyun biz Namangan viloyati Chust tumanidagi o'zimiz Chustmol bozoridan sizlar uchun yosh ko'chat hamda semiz novosida videorolik tayyorlash harakat qilyapmiz. Qo'ldan kelgancha qo'llab-quvvatlab kanalimizda mehmonlar bo'lsa, obuna bo'lib bizni qo'llab-quvvatlab qadrishga qilib turishingizni so'rab qolamiz. Sizlar uchun chiroyli videoroliklar tayyorlashga harakat qilamiz. Bo'lmasa biz mashina ovosimizdan sekin bir videorolik boshlaymiz. Qo'ldan kelgancha qo'llab-quvvatlab turaverasizlar kelar mana. Savdosi bo'layotgan joylarni ko'rsatamiz. Aka necha pul berdingiz? 16.6 akalar novosimizga bo'yi 1.15-1.20 atrofida 16 million 600 ming so'm savdosi bo'layapti, berilmayapti. Mana real holatlarni ko'rishingiz mumkin. 1.20 dan baland novosimiz. Berilmayapti 16 million 600 ming so'm. Hop, keyingi novosimizni ko'rsatamiz. Bo'ylari bo'lgan atrofda. Tog'a necha pul aytyapsiz buni? 20 milyon. Bozor qancha berdi? 16 million. 20 million so'mdan sotilyapti. Bozor 16 million savdosi berilmayapti. Keyingi novosimizni ko'rsatamiz mana. Aka necha pul aytyapmiz? 16 million bermadingiz. Bu ham 16 million so'mga berilmagan, bo'yi 1.20 atrofida bo'lgan novosi. Mana holatda, ideal holatda. Yaxshi holatda lekin. Nima deydi? Og'riq emas, yatmasida bir kasallik yo'q. Holatlarda buni turibdi ekan. Keyingi novosimizni ko'rsatamiz ekan, mana bo'ylari 1.20 atrofida buni ham ko'rishingiz mumkin, lekin sal e'tiborliroq variantda. Aka necha pul aytyapmiz bunga? 8. Bozor qancha berdi? Bozor justiga berdi. Necha pul? 32 ya. Mana mana shu ikkoviga. Birinchisi mana ikkinchisiga 32 ya. 18 dan so'ng narx aytilyapti. 18 kami bor ekan. Mana yosh ko'chat novosda juda ham chiqibdi akalar, ko'rishingiz mumkin. Kimdan ekan akalar bu? Sizdan aka? Mana akalar ko'rishingiz mumkin. Bo'ylari 1.20 dan kam emas bular birortasini. Aka necha puldan narx aytyapsiz bularga? 16,5 18,5 bo'ladi. Birinchidagi 18. Yarim. 18 yarim. Bularga 16,5. Belgilargacha aka? Shunaqa. Pul ham shunaqa. Mana hozir old tomondan ham bitta ko'rinishini ko'rsatib ketamiz. Mana hammasi bundan oqqani yo boshqa bo'lgani yo'q akalar, sog'lom. Ko'rib bahoni beraverasizlar. Aka nomeri aytingchi? 93lik 924 55 80. Rahmat aka, bozoringiz bo'lsin. Mana akalar. Kimgadir qiziq bo'lsa, narx-navosini so'raysizlar. 18 dan mana shu birinchisidagi, qolgan 16 dan kami bor deyilyapti. Bo'ylari mashina 1.15 desa, oldidagi 1.20 dan baland. Davom etamiz. Keyingi novosimiz. Holatlari bo'ylari 1.20 atrofida buni ham. Aka necha pul aytyapsiz? 17 milyon baho aytyapman. Bozor qancha berdi? 15,5 beryapti. 15,5 mana 17 million so'm narx aytilyapti. Bozor 15,5 savdosi mana ekan. Holatlarni ko'rishingiz mumkin. Bo'yi 1.15-1.20 atrofida kam emas ekan. Davom ettiramiz. O'zi boricha dehqonlardan ko'rsatish harakat qilamiz. Keyingi novosimiz albatta novos tomonidan sarz joy to'g'ri hisobiga to'g'ri tushunasizlar. Aka necha pul aytyapsiz buni? 9 kam bu. Bozor qancha berdi? 16. 9 million so'm bor. Bozor 16 million so'm real savdosi bor. Davom ettiramiz. Bugun novoslar juda ham ko'p turgan, shuni hisobiga sekin qo'ldan kelgancha ko'rsatib beraveramiz. Keyingi novosimiz bo'ylari
15 atrofida. Aka nech pul aytyapsiz buni? 14 million. Bozor qancha beradi? Bozor 14 million bozor berdi. Mana kela bozor 14 million so'm beribdi. Bo'yi 1.15 atrofida bo'lganini olsangiz. Buni YouTube ham buri. Mana kela. Avratlar. Hop, davom ettiramiz. Keyingi novosimizni ko'rsatamiz mana. Bo'yi 1.20 atrofida boqishga tayyor bo'lgan variantda. Aka nech pul aytyapsiz? Nech pul aytyapsiz? 16,5 kam bor deb. Bozor qancha berdi? 14,8. 14 million 800 ming so'm mana bozor savdosi bo'libdi, berilmayapti mana. Joy to'rligini hisobiga sal olish qiyin bo'lyapti, to'g'ri tushirasiz. Qo'ldan kelgancha ko'rsatib beramiz. Mana kelar. 14,5 savdosi bo'libdi. Mana orqa tomonda ko'rinishlar. Rahmat aka, bozoringiz bersin. Keyingi novosimizni ko'rsatamiz mana kelar. Bo'ylari 1.25 chiqib qoladi. Nech pul bo'ldi aka? Nech pul bo'ldi? Ha, sotilmoqda. Aka nech pul aytyapsiz bunga? 20 million. 20 million. Bozor qancha berdi? 17,300. 20 million so'm narx aytilyapti mana akalar. 17 million 300 ming so'm savdosi bo'libdi. Bo'yi 1.25 bemalol chiqadi. Mana bu tarafdan ham ko'rinishlari. Holatlari yaxshi ekan. Rahmat aka, bozoringiz bersin. Eng novosimizni ko'rsatamiz. Holatlari kesak bo'yi 1.20 atrofida. Nech pul aytyapsiz aka? Bozor qancha berdi? 16,5 bermadi. 16,5 ga bermaysiz. Mana 20 million so'mdan qaytadi. 16,5. Kuragini yorganmi aka? Kuragi bu. Kuragi bor. Kurak. Kurak 16. Bozor qancha berdi dedingiz? 16,5. Mana kelar. Ko'rib bahoni berasizlar. Rahmat, bozoringiz bo'lsin. Odam biri ichidek olsa ben amcam. Keyingi novosimizni ko'rsatamiz. Mana kelar holatlari bo'yi 1.20 atrofida bo'lgan novosimiz. O'g'lan variantidan. Aka nech pul aytyapsiz? 18,5 million deb. Bozor qancha berdi? Aka mana shu nech pulga bordi olasiz? 16 million. Bozor 16 million savdosi. Kelar mana. Buni ham holatlari. Oldingizmi? Yo'q, sotadim. Sizdanmi bular? 16 million 200 ga berganim. Bunisini. Ha? Mana kelar bo'yi 20 atrofida turgan novosimiz. 16 million 200 ga bermadingiz. Nomer qoldirib qo'yasiz. Sotib olasiz, salom. Bozoringiz bersin aka. Hop. Aka nech pul aytyapsiz bunga? 22 deyapmiz. Bozor qancha berdi? 18,5 mana keldi. 22 million aytilyapti, bozor 18,5 savdosi bo'ldi kelar. Bo'yi 20 dan ham balandroq. Mana yana bitta. Boqmali bo'lsa so'raganligi. Holatlari bo'yi 1.25 atrofida mana orqa tomonlardan kelishgan yaxshi holatda. Aka nech pul aytyapsiz bunga? 20 million. Bozor qancha berdi? 18,5. 18,5. 20 million so'm narx aytilyapti. 18,5 savdosi bo'ldi. Kuragini yorganmi aka? Go'salar. Ali kuragini yormagan ekan. Rahmat aka. Keyingi novosimizni ko'rsatamiz mana akalar. Bo'ylari 1.20 atrofida bo'lgan novosimiz. Nech pul aytyapsiz aka? Bozor qancha qildi? 15,5. 15,5. 15,5 million bozor savdosi ko'rilmaydi ekan mana aka. Bu 1.20 dan pasmas ekan. Mana. Maskanal sugidi. Zohidjonus. Rahmat aka. Mana undan ham yoshroq variantlardan ko'rsatishga harakat qilamiz. Mana novoslarimiz ko'rishingiz bo'ylari 1.15 atrofida bo'lgan novoslar. Yoshga to'lgan shunaqangi atrofida 1.5 yashar bo'lgan novoslar. Aka nech pul aytyapsiz? 18,5. Bozor qancha berdi? 13 million 100
100. Rahmataki 13.100. Aka necha pul berdingiz? 13.300 ming. Mana gele mashina chorangiga 13.300 ming so'm berilmayapti. Mana. Aslida berilmayapti. Davom ettiramiz. Bozorda bugun juda ham mol ko'p, shuning uchun sal yoshroq variantlarda ko'rsatishga harakat qilamiz aka. Mana bo'yi 1 metr, 5 atrofli bo'lgan vositalarimiz ko'rishingiz mumkin. Aka necha pul aytyapsiz bular? 13 tuvatli kami bor. 13 bozor qancha berdi bunga? 11 million. 11 million. Bunga 11 million. Unisigacha? Bunisini 16 tuvatli. Bozor qancha berdi? 12 ya. 12 ya. Mana kelar. 12,5 million savdosi bo'ldi. 16 milliondan qaytilyapti. Holatlarni ko'rishingiz mumkin. Bo'yi 1 metr, 1.10 atrofida bo'lgan yoshiga to'lgan 7-8 oylik bo'lmasa, shunaqa atrofida bo'lsa. Rahmat aka, bozoringiz bo'lsin. Hop, davom ettiramiz. Bu tarafda endi sal boqma novoslar bor, kattaroq variantlari. Shular haqida ma'lumot beramiz. Bo'yi 1.25 atrofida. Aka necha pul aytyapsiz? 25 beramiz. Bozor qancha berdi aka? 18. Mana kelib 25 million so'mdan qaytiladi. Bozor 18 savdosi bo'lgan. Aka kuragini yorganmi? Kuragini yorgan? Bora. Rahmat aka. Mana aka. Davom ettirib, dehqonlarni bilasizlar, nomer olish qiyin, berishmaydi, sotib ketishadi, buni to'g'ri tushunish kerak. Olmangan shersiz aka. Jimisiz? Hozir yaxshi, qatsamasdan. Rahmat. Mana kelar keyingi novosimizni ko'rsatamiz. Holatlari bo'ylari 1.20, 1.22 atrofida. Necha pul aytyapsiz aka? Bunga 20 kami borsin. Bozor qancha bu? 18 million 100 ming kam. 18 million 100 ming kam. Nomer aytasizmi? 99lik 99lik 648 648 99 49. 9949. Bo'lmagan novoslardan? Novoslar ko'p, serob. Serob, ha? Mana qator hammasi bizdan, mana ular bizdan hammasi. Mana kelar. Bo'ldi, mana akamiz aloqaga chiqasizlar. Boqadigan zo'rlar. Bo'ldi. Bozoringiz bersin aka. Xo'p. Mana akamizga aloqaga chiqsanglar. Bor novosda serob. Keyingi mana boqma novosimiz. Ko'rishingiz mumkin, bo'ylari 1.25 ta baland. Hozir ma'lumotlarni olamiz. Vaqtingiz yaxshimisiz? Necha pul aytyapsiz aka buni? 22 kami bor. Kuragini yorgan bu? Ha, yo'q. Bozor qancha berdi? 20 million. 20 million berilmagan. Mana aka 22 kam bor, 20 million so'mga berilmagan. Nomer aytingchi aka? Nomer aytingchi. 94lik Ayting. 650 650 78 68. 78 68. Bormayapti novostada? Ha, uyda ham bor. Uyda ham bor, ha? Ha, uyda ham Rahmat aka, bo'ldi. Mana aloqaga chiqasizlar. Xo'p, bozoringiz bersin aka. Xo'sh, keyingi novosimiz. Alaykum assalom. Necha pul ekan bu? 20 million chekan bor ekan. Bozor qancha berdi? Bozor 19 ga qarab beryapti. 19 ga qarab. Mana kelar 20 millioncha kami bor, 19 ga qarab berilyapti ekan. Ha, kuragini yorgan ekan mana. Ikkita kuragi bor ekan. Ko'rinayotgan bo'lsa mana ko'rishingiz mumkin. Hop, keyingi novosimizni ko'rsatamiz. Bu ham mana bo'yi 1.25 atrofida. Necha pul aytyapsiz aka? 16 3 keldi. 16 3 ga bermadingiz. Mana kelar. Kuragini yorgan? Yo'q, hali chiqmagan bezak. Hali kuragi chiqmagan. 16 million. 16 million 300 ming so'mga berilmoqda ekan mana. Holatlarni ko'rishingiz mumkin. Aka nomer qoldirib qo'yamizmi? Nomer qoldirib qo'yamizmi? 94lik 94lik ayting. 650 650 78 68. 78 68. Bu ham sizdanmidi? Ha, burada 10 ta. Mana kelar. Bormi yana uyda? So'ra. Bitta 10 ta bor. Bu yerda 10 ta. Qani yana? Acho qo'tonda hamma bizniki. Ish qatorlar sizniki. Bo'ldi mana kelar mana. Fotodagi novoslar shu akamizdan ekan. Kimgadir qiziq bo'lsa aloqaga chiqaverasiz. Bozoringiz bersin aka. Xo'p. Xo'p, mana to'qol variantini ko'rsating deganlarga. To'qol varianti mana. Ko'rishingiz mumkin. Bo'yi 1.25 dan past emas. Tog'a necha pul aytyapsiz buni? 30 deyapti. Bozor qancha berdi? 23. 23. Kuragini yorganmi? Yo'q, yo'q. Hali kuragini yormagan ekan. Kelar mana 30 million so'mdan qaytilyapti. Bozor 23 million savdosi o'zi berilmayapti. Mana hali kuragini yormagan bo'lsa. Bu bahoni berishingiz mumkin. Nomer qoldirmaysizmi tog'a?
Dehqonchilikmi, tirikchilikmi? Dehqonchilik. Xo'p, bozoringiz bersin. Xo'ch aka, sizdanmi? Bunga necha pul aytyapsiz, og'a? Ya 300 deyapti. 30 deyapsiz. Kuragini yorganmi? Ha, bu tashabdi endi. Endi kuragini tashagan. Mana kelib buni bo'yi 1.30 dan bemalol chiqadi. Bozor narx qildimi? Tog'a buni 51 qildi ikkovini. ikkovini 51 qildi. Mana kelib 51 million so'm ikkoviga savdosi bo'lgan berilmagan. Shuni bahoni beraverasizlar. Mana kelib. Hop, davom etamiz. Endi semizning tomonga o'tamiz. Egalari boridan ma'lumot olib berishga harakat qilamiz. Qo'ldan kelgancha sotilganlarning tarozi hammasini. Tog'lar kimdan ekan? Sizdan? Buni sizdan. Necha pul aytyapsiz? Ha? Hozir aka. 27 dedingizmi? Ne dedi? Bozor qancha berdi? Bozor 17 700. Mana 27 million so'mdan qaytaryapti. 17 700 savdosi bo'ldi. Ola sotildimi? Necha pulga? Akalar necha pulga sotildi ola? Necha pulga sotildi? 21 milyon 200. Rahmat, tog'a, barakasini bersin. Mana 21 million 200 ming so'mga sotildi mashinamiz. Mana bo'yi 1.30 atrofida ozgina boqsa ham bo'ladi, so'ysa ham bo'ladi variantlar. Mana keling. 21 million 200 ming so'm. Davom ettiramiz. Aka sizdan qilgan variantlarga o'tdik. Mana egalari borida sekin ma'lumotlarni beraveramiz. Yo'g'ini to'g'ri tushunasizlar keling. Bosh tomondan ketamiz. Akalar shunga baraka bo'lyapti. Qoragami? Necha pul berdingiz aka? 27,5. Sizdan emasmi aka? Shu qorasiga mana hozir 27,5 million so'm savdosi berilmayapti ekan. Sizdan emasmi aka? Necha pul aytasiz? 35 million aytyapti, 27 million savdosi bo'lyapti. 35 million so'm aytdi, 27 million savdosi bo'lyapti ekan. Mana akalar, bu 1.40 bemalol chiqadi. Trivazinga so'rashmadimi aka taroziga? So'rashmadi. Xo'p aka, bozoringiz bersin. Buni sizdan emas. Bu ham sizdan, ha? Bunga necha pul aytyapsiz? 25 million aytyapti. 25 million. Bozor qancha qildi? Hali endi keldi. Rahmat aka, bozoringiz bersin. 25 million so'm bunga narx aytilyapti ekan. Bu semiz olsa juda ham kam. Egalari ham topish juda ham qiyin. To'g'ri tushunasizlar. Mana yana. Boqilgan variantlar. Kimdan ekan akalar? Sizlardan emas. Aka sizdanmi bu? Necha pul aytyapsiz? 31 million savdo. Taroziga so'ramadim. Mana yana 31 million so'm. Narx qilinibdi, berilmayapti ekan mana. Muratlari. Bu 1.30 atrofida bo'lgan novosimiz. Endi Trivazinga 500 kilodan og'irroq keladi. Bu kimdan ekan akalar? Sizdanmi aka? Necha pul? Necha pul savdosi bo'ldi bilmadinglarmi aka? 31. Taroziga so'ramadim Trivazin. Yo'q. 31 million. So'rashyapti ekan. Mana akalar. Bo'ylari biri 35 biri 40 atrofida bo'lgan o'sim sarqatli baland. Boqsa ham bo'ladi, so'ysa ham bo'ladigan variantlar. Oq kimdan ekan akalar? Sotildi. Necha pulga sotildi aka bilmadim. 27 ga. Rahmat aka. 27 million so'mga sotilibdi. Bugun juda ham kam semizli vosita ko'rishinglar mumkin bozorimizda. Sizdan emasmi aka? Necha pul ekan? Bozor qancha berdi aka? 27 million bermadingiz. Trivazinga so'ramadim. 27 million so'm so'rashyapti ekan mana. 30 million so'm kami bor. Mana akalar. Ko'rishinglar mumkin. Rahmat aka, bozoringiz bo'lsin.
Davom ettiramiz semiz vositadan. Egalari borlaridan ko'rsatish harakat qilaveramiz lekin qo'ldan kelgancha qo'llab-quvvatlab turasizlar. Kimdan ekan aka? Bilmadingizmi? Sen bilan latachangni ham dema. 500 mingga 54 million. Nechtasiga aka? Rozimisiz? Mana. Va talaba 500 ming o'tib ber. Mendan so'rasang o'tib beraman jon aka. Xo'p, mana sen labzingga yurdim jon aka. Rozimisiz? Talibaga bir marta qo'limni ushlab qoldim. Rozimisiz? Bittaga 100 mingdan yo'l kirasini o'tib berasan o'shaga. 100 mingdan o'tib ber talibaga. Qanaqa gapyapsan? Rangdan chiqarib elib ko'ring. Yo, meshida 55 ming. Barabar. Buni haqi beraver. Barabar. 54 millionga mana kelar baraka bo'ldi. Qaysi uchov aka? Mana shu uchov. Mana kelar 54 million so'mga baraka. Mana kelar. Uzr aka. Mana kelar mana shu uchov 54 million so'mga sotildi. Barakasini bersin. Bu 120 million. O'xshalarimiz. Mana 4 million so'tildi. Ish pul bo'ldi-ku. 22 yarim. Mana kelar 22 yarim bo'libdi biraz. Boqsa bo'ladigan variantda. Zo'r akada mana. Asl shu boqadigan holatga kelgan. Sizdan aka nech pul aytasiz? 22 million. Bozor qancha bu? 22 yarim. 18 yarim. 2 million so'm kami bor. Bozor 18 yarim mana savdosi bo'libdi akada mana. Ko'rishingiz mumkin. Tayyor boqilgan mana bo'yinlarini ko'rishingiz mumkin. 18 yarimga berilmaydi ekan. Davom ettiramiz semiz vositadan. Egalari borida. Kimdan aka? Sizdanmi? Nech pul aytasiz? 30. Bu ham sizdan? Ikkoviga nech puldan naq berdi? Bunisiga 23 berdi. Bunisiga 23. Hali savdo. Uni nech pul aytyapsiz aka? 30 deyapmiz. 30 deyapsiz. Buni ham 30 million narx aytyapsiz. Mana akalar ikkoviga 30 million so'mdan narx aytilyapti. Ko'rishinglar mumkin. Menga 23 yarim savdosi bo'libdi mana. Mana holatlari. Davom ettiramiz unda. Mana semiz vositaga aylanib ko'rsatdik boradan qo'ldan kelgancha. Aka, nech puldan narx aytyapsiz bularga? 50 kam. Bozor qancha berdi? 50 million so'm kami bor shu ikkala nomosga. Bo'ylari mana. Bo'ylari buni 20 dan bemalol chiqadi. Buni sal balandroq. 50 million so'm kami bor ekan. Kelayotganda sigirlar savdosi bor. qizibdi. Xo'p, davom ettiramiz unda. Bo'lmasa kelar biz G'o'najin taraflarga o'tamiz. G'o'najin taraflardan semiz hamda qisqa G'o'najinlar haqida ma'lumot berishga harakat qilamiz. Shu joygacha tomosha qilgan bo'lsangiz, birdan like bosib ketishinglarni so'rab qolamiz. Kanalga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib, bizni podpishkaga doimiy kutib turishingizni so'rab qolamiz. Rahmat. Sog' bo'linglar.